Tinçlik bir bahanemet. Onu asraf avaylaş üçün cəmiyyət azalarının barçası masuldurlar. Vilayətdə 236-da mahalle mavcud bolsa, ulardan Qızıl Toyfaya kirgan 78-da mahallanı Yaşıl Toyfaya otkaş maqsadda barça sektor rahbarlar ve ularının orun basarlarına 2-dədən mahalle biriktir berildi. Masalan, Guliston shahridagi Navbahor va Yangi Hayot mahallalari birinchi sektorga biriktirilgan bo'lsa, viloyat prokurori Sayxunobod tumanidagi Nurobod va Shodlik mahallalariga mas'ul bo'ldi. Ushbu hududlarda jinoyatchilik ko'rsatkichlari o'sganligi bois Qizil toifaga kirib qolgan. Mahalla raisi o'rinbosarlari, profilaktika inspektori, hokim yordamchisi va yoshlar yetakchilari bilan bo'lib o'tgan suhbat chog'ida jinoyatchilikni keltirib chiqargan omillar o'rganildi. Asosiy e'tibor aholining mehnatga layoqatli ishsiz qatlamini to'liq ish bilan ta'minlash, yoshlarning bo'sh vaqtlarini mazmunli tashkil etish va ularni turli to'garaklarga, sport tadbirlariga jalb qilish masalalariga qaratildi. 2021 yilda jinoyatchilik oshib ketganligi sababli ishchi guruh a'zolari bilan birgalikda Shodlik mahallasida kengaytirilgan yig'ilishini o'tkazdi. Har bir jinoyatni ichiga kirgan holda qaysi yo'nalishlar bo'yicha ko'proq jinoyatlarni amalga oshirilganligi bo'yicha tahlil o'tkazildi. Har bir mahallada hokim yordamchisi hamda yoshlar yetakchisi lavozimlari joriy qilindi. Biz 2022 yil yanvar oyidan boshlab o'z vazifamizga kirishdik va bugungi kunga qadar Shodlik mahallasida jami 874 ta xonadon mavjud bo'lib, ushbu xonadonlardan 435 tasini qatlovdan to'liq o'tkazib chiqdik. Ishlash istagi bo'lgan bugün günde işe ihtiyacı bulgen 70'de ahalini biz aniqlab aldık, iş bilen ta'minladik. Sirdaryo tumanidagi tadbirkor Islomobod mahallalari 3-chi sektor rahbariga biriktirilib, bu yerda ham avvalo ish hududini o'rganish, yillar davomida yig'ilib qolgan ijtimoiy va iqtisodiy muammolar yechimini topishdan boshlandi. Jinoyatchilikni kamaytirish maqsadida mahallada yashovchi eng kam daromadga ega yoki daromad topish istagida bo'lganlar, biror bir kasb hunarga ega bo'lmoqchilar, jinoyat qilishga moyillar, profilaktik nazoratda bo'lganlar, oilasida nogironlar yoki bemori borlar, iqtisodiy o'ziga to'q yoki nochor xonadonlar. Xullas, 32 xil toifa insonlar bilan xonadon boy ish olib borish bo'yicha vazifalar belgilab olindi. Viloyat 4-chi sektor rahbariga biriktirilgan Guliston tumanidagi Alisher Navoiy hamda Ahmad Yassaviy mahallasi ham jinoyatchilik oshkarligi bois qizil hududga tushib qoladi. Bu yerda ham mahalla raisi va faollari, hokim yordamchilari, yoshlar yetakchilari ishtirokida mavjud vaziyat o'rganildi. Sektor rahbar tomonidan o'tkazilayotgan profilaktik tadbirlar davomida mahallada yashovchi fuqarolarning bugungi kundagi oilaviy sharoiti o'rganildi hamda o'zini o'zi band qilish choralari ko'rildi. O'smir yoshlar o'rtasida jinoyatchilikni kamaytirish maqsadida 2-chi sektor rahbari tashabbusi bilan Yangi Yer shahrida yana bir xayrli ishga qo'l urildi. Gap shundaki, mahallalarda tarbiyasi og'ir va jinoyat sodir etishga moyil bo'lgan voyaga yetmagan bolalarga jinoyatchilikning salbiy oqibatlarini tushuntirish maqsadida Zangiota tumanida joylashgan tarbiya koloniyasida jazo muddatini o'tayotgan yoshlar bilan uchrashuv o'tkazildi. Pushaymonlik so'zlarini eshitdik. Kelajakda o'quvchilarimizni oldiga yangi maqsadlar qo'yishda xulqini og'ishmasdan bugundan boshlab o'zlarini tarbiya qilishga yo'naltiradigan bir qancha omillarni ko'rsatib berdik. Ya'ni ularda hozirda bugundan boshlab shaxsiy namunasini yaratish, kitob o'qish, internet asri bo'lgani bilan ijtimoiy tarmoqlardan to'g'ri foydalanishni ularda targ'ib qila oldik deb o'ylayman. O'quvchilarning ma'naviyatini yuksaltirish, real hayotga qadam qo'yishida sog'lom turmush tarziga qolaversa rioya qilishda anchagina o'quvchilarimiz taassurotga ega bo'lishdi. Darhaqiqat, joriy yilda jamoat joylarida aholi xavfsizligini ta'minlash, profilaktik hisob va ma'muriy nazoratdagi shaxslarni ijtimoiy moslashtirish, yoshlar, ayniqsa ularning uyushmagan qismi bilan manzilli ishlash kabi masalalarga alohida e'tibor qaratilmoqda. Tun og'ishida xalqimizning osoyishtaligini saqlashga chiqqan huquqni muhofaza qiluvchi organlar uchun odatdagidek har kungi saf ko'rgi. Bu yerda shaxsiy tarkib uchun asosiy yo'nalishlar, qizil va sariq toifaga kirgan hududlar va kundalik vaziyat haqida ma'lumot taqdim etiladi. Bugun Guliston shahrida jamoat xavfsizligi uchun mas'ul bo'lgan xodimlar ishtirokida tungi saf ko'rigi tashkil qilinib, unda qizil toifaga kiritilgan mahallalar hududida kriminogen vaziyatni yaxshilash, fuqarolarning tinchligi va osoyishtaligini ta'minlash maqsadida tegishli ko'rsatmalar va topshiriqlar berildi.
Şahsi tarkib uchun saf ko'rigi yakunlangandan so'ng belgilangan yo'nalish bo'yicha ish olib borishadi. Bunda ko'cha ko'yda shubhali ko'ringan shaxslar bilan profilaktik tadbirlar, suhbatlar olib boriladi. Xullas barcha kuch va vositalar tinchlik degan buyuk ne'matni asrashga jalb qilinadi. Ularning samarali faoliyati esa xalqimizning osoyishtaligining kafolati bo'lib xizmat qiladi.